Barchaga salom. Men Kompot. Bizning yangigina videomizga xush kelibsizlar. Короче, bugun men ertalab sahar 8 da turdim va endi esa ishlarimni maza qilib qilaman. Maza emas, endi baribir endi xohlashimcha qilaman nima bo'lsa ham. Mayli. Davom qilishni boshlaymiz. O'zimizga keraklilarni olamiz. Короче, sabz va kartoshka shularni oldim. Endi esa Oppa, bu nima bo'ldi? Yo-mayo. Vau, zo'r narsa ekan. To'g'rimi bola? Albatta zo'r narsa ekan. Davoy, bo'ldi, men tushundim bu nimaligini. Короче, haligi bilasizlarmi nima edi haligi ati esimda yo'qda, lekin nima bo'lsa ham lekin deydi, nima deysiz? Ati esimda yo'q, короче, nima bo'lsa ham o'sha narsa deb bilasizlarmi haligi bunday bo'ladi-yu. Tushuntirib beraman. Hozir men sizlarga ko'rsataman. Hozir juda ham zo'r narsa, menga yoqadi shu. Qarab turinglar, hozir men sizlarga ko'rsataman. Короче, bunda hozir bitta izimlut ekan. Hammasi bitta izimlut ekan. Qaysi bo'lsa ham bitta izimlutdan ekan. Bo'pti, hozir bitta izimlut solamiz va o'zimizga oddiy go'sht olamiz. Oppa, qaranglar, go'sht berdi. Yo-mayo go'sht. Endi maza qilib yeymiz buni. To'g'rimi? Endi esa qani mana bu zelyan olib ko'rmoqchiman. Mana buni damlamani olib ko'ramiz. Davay bitta izimlut ekan. Davay bitta izimlut solamiz va endi esa qo'shib bosib ko'ramiz. Oppa, berdi. Qaranglar, zo'r 3 minutlik ekan. Yaxshi ichib ko'ramiz. Oppa, qaranglar, ta'sir qildi ozgina bo'lsa ham. Yo-mayo, juda ham yaxshi. Mana buni yeb ko'ramiz. Bo'pti. Mana bu ishlarimizni quralik. Shoshilib ketdik ozgina. Bo'pti, mana bularni olamiz. Mana bu ishlarimizni tezroq bitsak. To'xtanglar-da, ana u yerda ham yana bitta bormi? Yo'q, ikkita ko'rinyapti. Yo-mayo, ana u yerda ham bor ekan. Qaranglar, bu yerda faqat ikkita izimot ekan bunisi. Qarang, juda ham yaxshi, lekin zo'r. Qaranglar, zo'r ekan. Menga yoqdi lekin. Davay sotib olamiz. Ikkita izimot ekan. Shimda sotib olamiz. Davay, shim menga yoqdi, juda ham yoqib qoldi. Davay shimda sotib olsak ko'ramiz. Oppa, davay. Oppa, qaranglar, menga chiroyli yarashdimi? Albatta, kommentga yozib ketinglar. Menga esa yoqdi. Bular nima bo'ldi? Tushunmadim. Qanchaga qayerda izimlik turibdi? Ko'rmayapti. Nechi pul bo'ladi? Sizmisiz sotadigan? Ha, menman sotadigan, sotuvchi menman. Buni qanday olaman? Aytgancha bu izimliklarga sig'may qoldi, shunga bu 3 ta izimlik turadi. 3 ta izimlik hammasi har biri 3 ta izimlikdan turadi. Ha, tushunarli. Uzr, men ham bilmabman. Xo'p, o'zi meni uzr so'rashim kerak, qarchi bu adashib qancha o'shaga sig'madi. Bo'pti, mayli. Xo'sh, endi esa tushirishga harakat qilamiz. Olmoqchi bo'lsangiz birortasini. Ha, albatta menga hammasini olib ko'rmoqchiman. Endi bilmadim, menga juda ham yoqib qoldi, lekin juda ham zo'r ekan. Xo'p, ko'ringchi bitta. Xo'p, rahmat, hozir ko'raman. Menga cho'ta yoqib qoldi juda ham. Hozir ko'rib chiqamiz. Davay bola, bo'lmasam ko'rib chiqishga tayyorman. Davay, let's go. Xo'sh, qani qaysilar yaxshi ekan? Oppa, qaysini olsak bo'ladi? Xo'sh, men qaysini deb berasiz? Bilmadim, endi xohishing. Mayli, mana buni sotib olmoqchiman. Xo'sh, 3 ta izimlik dedingiz-a? Ha, albatta 3 ta izimlik. Bo'ldi. Hozir let's go. Mana 3 ta izimrud va endi esa bossak beradi o'zi. Oppa, mana berdi bola, berdi va nihoyat berdi. Endi esa buni ichini ochib ko'rmoqchiman. Juda ham qiziqarli va ajoyib bo'ladi. Albatta ichida nima bor ekan? Ishqilib meni uxlatib ketishmasa bo'ldi. Mayli, mana bularni solib qo'yamiz. Bular ish menga kerak emas, bo'ldi. Mana buni qo'yamiz. Hozir ichini ochib ko'ramiz. Mana buni yopish kerak eshikni. Davay, bo'lmasam ichini anu yerda ochib ko'ramiz. Xo'sh, qayerda? Mana yerda ochib ko'ramiz, davay. Xo'sh, ochamiz, davay, let's go. Ochaylikchi. Xo'sh, nima bor ichida? Davay, ochdik. Tushunmadim. Yo-mayo, juda ham zo'r narsalar bor ekan ichida. Qaranglar, menga yoqdi, lekin sizlargacha. Menimcha menga yoqdi, вообще zo'r ekan, qaranglar. Ha, bu axir ishchilar endi-ku. Davay, qo'yib ko'ramiz mana buni. Nima ekan? Zo'r narsa shekilli. Oppa, chiroyli turar ekan. Xo'sh, endi esa juda ham ob-havo yaxshi bugun. Xo'sh, endi esa qarang, juda ham yaxshi bo'lib, вообще zo'r. Menga yoqdi, lekin qaranglar, вообще zo'r. Uyimni ozgina joylari endi bo'lganda, qarang, uyim balki 3 etash, 4 etash qilib tashlaman. Mayli, mana bu ish kiyim ekan. Bo'ldi, qarang, kiyimini kiyib ko'raylikchi. Yo-mayo, bola, menga yoqdi, lekin kiyimi sizlargacha yoqdimi? Albatta kommentda o'z fikringizni yozib ketinglar. Menga juda ham yoqdi. Xo'sh, endi esa bular solib qo'yamiz joyiga. Mana bu nima? Tushunarli. Buni nimaligini bilaman. Qarangchi, hozir olamiz. Men sizlarga hozir ko'rsataman. Oppa, nimaga o'xshamayapti?
hozir boshqasida qilib ko'ramiz hozir. Boshqasida o'xshashi kerak. Albatta o'xshaydi. Oppa, qani buni qo'yib ko'raychi. Oppa, o'xshadi mana. Mana qaranglar, vau, cho'tki o'yin chiqdi o'zi ham. Yo-mayo, menga yoqdi lekin qaranglar. Endi esa mana uyni chiroyli qilib qo'ysa bo'ladi. Qarayapsanmi? Вообще, cho'ta yetmayapman. Hozir yetaman. Oppa, bo'ldi. Qarayapsan? Cho'tki qilib qo'ysa bo'ladi. Uyini cho'tki, chiroyli bo'lib qoladi. Qarayapsanmi? Ha, albatta menga yoqdi. Balki uyimni ham men ham shunaqa qilarman, albatta. Bir kuni. Davay unda endi esa xo'sh, endi qaysini qo'yib ko'rsak bo'ladi. Hozir yana sandiqni ochamiz va ko'ramiz qaysilar qoldi yana. Xo'p, mana bu qolibdi. Qani bu nima endi? Bo'ldi, bo'ldi. Bu, короче, mana bunaqalarni tashiydigan ekan. Kichkina mini, nelardi? Mashinalar. Короче, shunaqalar tashiydigan. Xo'sh, busa bo'ldi. Bu suradigan. Короче, buni ham esimda yo'q. Traktor, mana shunaqa narsa. Ha, mayli bo'pti. Nima bo'lsa ham bunisi nima? Arra, bo'lsa bu haligi nelar, nima deysiz? Nima bo'lsa ham qo'yadiganda haligi ish bo'lmaydi. Bo'lsa arra, albatta. Arra ham juda ham zo'r-da, lekin mayli, bularni sotamiz qaytib joyiga. Bo'ldi, endi esa keyingisini sotib olmoqchiman. Bu ham zo'r, ajoyib ekan, albatta menga ham yoqdi, normalniy, o'rtacha. Mayli, keyingisi mana buni olaylikchi, davay. Shunisini olmoqchiman. 3 izmrit olamiz. Davay. Let's go, 3 izmrit, atigi 3 izmrit, bo'ldi. 3 izmrit bo'ldi. Ha, adashmasam 3 izmrit edi. Bo'ldi, endi esa olib ko'ramiz. Oppa, mana bo'ldi. Menimcha. Hop, radiatsiya bo'lmasa bo'ldi, ishqilib ochib qo'yinglar. Sozinglar. Ishqilib bo'lmasa bo'ldi. Bu axir xatarli bo'lib turibdi, ko'ryapsizlarmi? Mayli, ochib ko'ramiz. 1, 2, 3. Yo-mayo, bo'ldi, ichini qaranglar. Yuhu. Oppa, bunda ham branasi bor ekan. Davay, branasini kiyib ko'ramiz. Xo'sh, qani ko'raylikchi, qanaqa chiroyli ekan. Oppa, qaranglar, menga yoqdi, sizlarga albatta. Menga вообще yoqdi. Buni ham albatta kommentariyaga yozib ketinglar. Har bir, menimcha har bir yozib ketinglar. Qaysi sandiq yoqdi, yoqmadi, shularni ham albatta kommentga yozib ketinglar. Menimcha menga yoqyapti, hammasi yoqyapti. Ayniqsa mana bunisi. Albatta hozir emas, videoni oxirigacha ko'ringlar, chunki bundan ham zo'rroq chiqib qolishi mumkin. Davay unda. Xo'sh, qani zo'r ekan bular. Menimcha batareyami, shunaqa narsalar. Yo, radiatsiyaga kerakli narsami bilmayman bularni ham. Mayli, bizga qiziq emas. Bu nima bo'ldi? Xo'sh, mayli. Senga otib ko'rmoqchiman bitta. Oy, kechir, qishloqqa, kechir. Uzr so'rayman. Yo-mayo, tushunmadim. Bu nima bo'ldi? What the fuck, bu nima? Mayli. Qani otaylik. Yo-mayo, katta yer ekan. Bo'ldi. Biz tegmaymiz. Bizni hech narsa qilmadim men. Bo'ldi. Tinchgina so'ramiz. Xo'sh, tinitdi. Davay, tinitini portlatib ko'ramiz. Uzoqroqda, qishloqdan uzoqroqda. Davay, qani portlatib ko'ramiz. Oppa, portlaydi. Hozir portlaydi. Tezroq uzoqlashishga aytadi. Davay, portlaydi hozir. Yo-mayo, portladi. Yo-mayo, bo'ldi, hozir qotdi. Iltimos, qishloqqa hech narsa qilmagan bo'lsin. Voy, endi bu yer yurish mumkin emas. Afsuski, bu yer endi bunday bo'lib qolgan. Nima deysiz, radiatsiya tarqagan, endi esa bu yerda yurish mumkin emas. Xo'sh, o'zimiz qishloqqa hech narsa qilmadimi? Ha, bo'ldi, hech narsa qilmabdi. Ure, bo'ldi, yes, hech narsa qilmadi. Bizni qishloqqa hech narsa qilmagan. Yes. Bo'ldi, endi esa keyingi. Bu uncha ham yoqmadi menga, chunki juda ham xatarli va juda ham qo'rqinchli. Lekin kiyimga baho kiyim menga yoqdi, qolgan hech biri yoqmadi, afsuski. Mayli, bizga muhim emas va mana avtomat ham uncha sal o'rtacharoq yoqdi, lekin uncha emas va xatarliroq sal-pal. Xo'sh, keyingisini olishga harakat qilib ko'ramiz. Endi esa keyingisini olamiz. Xo'sh, qaysini oldik sunduqmi? Birinchi almazli sunduqni olamiz. Davay. Almazli sunduq. Davay, ochib ko'ramiz. Almazli sunduqni olamiz 3 izmritga. Ha, davay, let's go. 3 izmrit olamiz va mana bularni menimcha ikkosidan bittasini olsak kerak, chunki yetmaydi. Atigi 3 tali qoldi. Xo'sh, qani endi olamiz, qani qo'yib ko'ramiz. Xo'sh, qayerga qo'ysak bo'ladi? Masalan, mana bu joyga qo'ysak bo'ladi. Davay, qo'yamiz. Oppa. Qaranglar, yo'qolmadi. Davay, yana bitta qo'yamiz. Let's go. Mana bu joyga bitta. Oppa. Yo'q, endi yo'qoldi. Voy, 4 tadan keyin yo'qoldi. Mayli, qani endi hammasini ochib ko'ramiz. Juda ham zo'r narsa bo'lsa kerak. Faqat 4 izmrit, 3 izmrit. 3 izmrit ham. Mayli. Keyingisini ochib ko'raylikchi. Olmos, bo'ldi, olmos, 11 ta olmos. Keyingisida esa zvezda, mayli. Coca Bans, tushunmadim. Byans ekan.
Ko'p emas. Judayam ajoyib. Menga oxirigacha emas-u, nu mayli. Judayam cringe bo'ldi. Nu mayli. Davay bola keyingisini olib ko'ramiz. Xo'sh, keyingi esa oddiy sunduqni olmoqchiman. Oxirida esa bedrockli sunduq. Bedrock deyman, obsidianli. Xo'sh, olib ko'ramiz hozir. Oldik. Qani ko'raylikchi endi. Qo'yib ko'ramiz. Xo'sh, qani ko'raylikchi. Oppa, ikkita qo'ysa bo'larkan. Oppa, judayam yaxshi. Endi esa ichini ochib ko'ramiz. Yo-may. What the fuck? Men anga qilmoqchi edim, reaksiya bildirmoqchi edim. Voy, bunga reaksiya bildirish ham judayam g'alati nimagadir. Nu, menimcha katta sandiqqa shuncha ozgina narsa. Nu mayli. Nima bo'lsa ham, endi 3 ta izminutga nima ham kelsin endi, to'g'rimi? Boshqa nima ham keladi? Bundan ko'p narsa kelishi imkonsiz-da. Nu mayli, keyingisini ham olib ko'ramiz. Nima bo'lsa ham albatta hammasiga yetadi ekan. Judayam yaxshi. Menga xursandman, eng muhimi shu. Endi keyingisini olamiz. Xo'sh, olamiz 3 ta izminut va endi esa obsidianli olamiz. Oppa, bo'ldi, endi qo'yib ko'rmoqchiman. Judayam qiziqyapman. Ichini ochib ko'ramiz. Xo'sh, ichida nima bor ekan? Bo'ldi, menga judayam qiziq. Xo'sh, ichini ochamiz. 1, 2, 3. Davay, qani. Yo-mayo, ichini qaranglar bo'ldi. Yo-mayo, bedrock. Mana bular. Ender Dragon'ni anglayyu joyi. O'shani xotdagi sandiqni ichiga solib qo'ygandek tuyulib qolibdi. Nu mayli, nima bo'lsa ham judayam ajoyib. Menga yoqdi, lekin qaranglar, haligi drakonni haligi buzadigandek bor, zvestasi. O'sha nelari. O'shani qaranglar, jonini to'ldirib turadigan o'shanisida. Kristalmidi, shunaqa deyiladi. Nomi adashmasam. Endi Dragonga kiradigan portal va bedrock. Endi bedrock bu yerda bir umr qoladi. Hech qachon buzilmaydi bedrock. Judayam ajoyib. Aytgancha bu yerda tuxum bor-ku, tuxum. Demak bu tuxumdan endi dragon chiqadi. Ho. Lekin puliga judayam ardib toshib ketadi. Yo-mayo, sotuvchi judayam kattakon rahmat. Shuning uchun solibdi. Qani buni ustiga minsa bo'ladimi? Hozir minamiz, hisoblaylar. Bu вообще minish qiyin ekan. Buni o'rgatish kerak ekan, adashmasam. Mayli, nima bo'lsa ham hozir o'rgata olmayman. Короче, videoni shu yerda to'xtatishimga to'g'ri keladi. Nima bo'lsa ham judayam ajoyib bo'ldi. Rahmat sotuvchi. Xo'p, mayli, keyingisini kelib turing. Judayam zo'risi yangilarni olib kelamiz. Xo'p, mayli. Judayam ajoyib, menga yoqdi. Bo'ladi. Albatta qaysi sunduq zo'rligini albatta kommentga yozib ketinglar. Endi kommentga yozsanglar bo'ladi bemalol. Qaysi? Masalan, menga bedrockli, obsidianli yoqdi. Mayli, sizlar men kompot bo'ldim. Keyingi videoda ko'rishguncha hammaga xayr bo'lsin. Kanalga obuna bo'ling, like bosib qo'ying. Let's fucking go. Let's go. Hammaga xayr.